بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين لله تعالى إمام السيوطي عجائب كتاب بار الجامع الصغير في أحاديث البشير النذير دي من دا أرتخى حديث جملة نماز خزق بيرد صحابان اسمه hadisni matni muallif kim qaysi kitobda undan keyin hadisni darajasini ham aytib o'tgan sahihmi hasanmi amal qilsa bo'ladigan zaif hadismi yo'qmi shunisi qiziq marokkalik mana mavritaniyalik olim o'tgan asrimizda yashagan ismi abdulloh al g'umari abdulloh al g'umari o'sha aytgan hozirgi kunimizda degan kim mana shu bitta kitobni yodlasa degan boshidan oxirigacha İmam As-Suyuti'li kitabı El-Cami' As-Sagir. Onu degen benim olan muhaddis deyip aitse buladı degen. Yani bu 20. asırda talabı. Aldın muhaddis buluşluk için Bukhari, Müslim, Abu Davud, Tirmizi, An-Nasai, İbn Mace, bunda başka kitaplar. Kamide 10 hadis kitabını ustaz bilen otip, ularla tanışıp çıkıp, yadla şart kılınca. 10 kitobni yodlab hal qilsa unda undan keyin uni muhaddis deyishgan. Bu endi qariyb bir 90 mingga yaqin hadis bo'ladi. Endi u 800 ming yil oldingi gaplarda. Hozir endi o'zlaring bilasizlar, yil o'tishi bilan, vaqt o'tishi bilan odamda xotirasi zaiflashyapti, qobiliyati sustlashib ketyapti. Shunda 20 asr muhaddislari nima dedi? Bitta kitob dedi. Ana shu kitobni dedi, yodlasa uni bemalol dedi muhaddis deb aytsa bo'ladi dedi. Ya'ni shu kitobda, shu kitobda aytdi shunda. Ha, nima deysiz? Shu kitob haqida ketdi-da, o'shinda shunda suhbat. Ha, 20. Jami Sag'id haqida. Shu 20. asrda olimida Abdulloh al-G'umari 1910 yil adashmasam tug'ilgan, 95 yil vafot etdi. Abdulloh al-G'umari marokkalik olimlar. Marokkaliklarda xotira kuchlida. Ular mana musobaqa qilishadi. Bir haftada Baqarani yodlashlikka, bir haftada 5 pora yodlashlikka. Ularda shu yodlashlik musobaqasi bor. Bizda palov yeyishlik musobaqasi bo'lsa, ularda yodlash, kitob yodlash musobaqasi bor. Bitta Ramazonda qalin kitobni yodlashni o'rtaga qo'yish. Aytishadiki, mana shu Ramazonda deydi, shu kitobni yodlaymiz deydi. Hamma qishloq ahli shunga qatnashadi. Qiziq bu. Marokko, Mauritaniyaning uslubi qiziq. Ular juda ham yodlashga usta. Uslubi ularda qiziq. Qanday yodlaydi? Ular, misol uchun, bitta kitobni oladi, shuni bo'lib chiqadi. Bir kunda bir bet. Bo'ldi, undan ortig'ini yodlamaydi. Bir betda kamida 10 qatar. Kuniga demak kamida shogird odam 10 qatar yodlash kerak. Keyin takrorlashni yo'lini ham ular joyiga qo'ygan. Masalan, deylik 1-fevral kuni 1-betni yodladi. To'g'rimi? 2-fevral kuni shuni kamida 10 marta kitobga qarab takrorlaydi, yoddan takrorlaydi. Bu 1-takrorlash. 5-fevral kuni yana kitobga qarab takrorlaydi, yana yoddan. Undan keyin har 5 kunda 10-fevralda 3-chi takrorlash, 15-da 4, 20-da 5, 25-da 6, oyda oxirida 7. Bu bitta oyda. 2-chi oyda har 10 kunda mana shu 1-fevralda yodlagan betini takrorlaydi. Savol tug'ilyapti. Nimaga desa ular aytishadi, inson 1-chi kun yodlaydi deydi, 2-chi kun deydi shu 3dan biri yodda qoladi, 4-chi qismi unutiladi degan. Tushuntira oldingmi? Qiziqda bular uni 1000 yil oldin aytishgan. Buni mana nemis olimi Goethe degan olim ham aytgan ekan. Inson bitta narsani misol uchun shu 10 marta o'qisa, 2-chi kuni 70-80% xotirasida qoladi degan nemis olimi. A marokkalik musulmonlar 1000 yil oldin aytib qo'ygan bu narsani. Sen bir betda, bir kunda mana 10 marta, 20 marta o'qisang, 2-chi kuni yodlashni 4 qismga bo'linsa, 3 qismi xotirangda deydi, 1 qismi sal ko'tariladi.
ikkinchi kuni dedi mana yodlaganda ertangi kuni takrorlasang 4-chi qismini ham dedi saqlab qolasan. Keyin nimasi qiziq Marokko olimlari har kuni bitta yangi narsa yodlaydi. Bitta eskisini takrorlaydi. Tushuntira oldingmi? Shuni hisobiga ular qisqa vaqtda ko'p kitob yodlab qo'yadi. Yodlashni yo'lini ham bilish kerak. Ilm olish odobi deyshadi-yu. Biz yo bir yodlamaymiz bitta narsani yodlab 300 marta takrorlaymiz. Keyin yana shu bir boshdan takrorlaydi, shu endi takrorlaydi deb yuraveramiz takrorlab. Ha, ular ham yodlaydi, ham takrorlaydi. Ikkalasi bir vaqt. Keyin daftarga yozishar ekan. Birodar. Misol uchun har kuni yodlagan narsasini sanasini yozadi. Birinchi takrorlash ikkinchi kunga, uchinchi takrorlash beshinchi kunga deb yozadi. Bitta varaq misol uchun shu matn bo'lsa, orqasi bo'sh, unda takrorlanadigan kunlarni yozib chiqadi. Buni uslubul lavh deyishadi. Uslubul lavh. Buni Qur'onda ham foydalansa bo'ladi. Hadisda, arab tilida, fiqhda, aqidada juda ham zo'r bir. Ba'zilar ko'p ilm olgan, takrorlanmagan unutib qo'yadi. Payg'ambarimizning ham hadisi bor-ku axir. Ta'ahadu bil Qur'an فإن القرآن أشد تفلتا من الإبل في عقولها Qur'onni o'qib, takrorlab turinglar, yodlab, takrorlab turinglar, chunki Qur'on juda ham tez unutiladi. Tuya deydi, bog'lab qo'ymasang, bog'ichi ipdan chiqib qochib ketadi-ku. Mana undan ham tez deydi unutiladi. Endi bu nima? Misol. Lekin mana shu hadisdan kelib chiqib, Marokko olimlariga men qiziqaman. Ularni xotirasi kuchli. Hadisni ham tinniq olimlar. Boshqa joy olimlar bilan solishtirsangiz, Marokkaliklar kuchli. Marokkaliklar kuchli. Ular qisqa vaqt ichida ko'p narsani yodlaydi. 6 yoshida misol uchun 5 pora, 10 poram yod bilishligi odatiy hol. 8 yoshida hozirgacha hofizi Qur'on. 8 yoshida hofizi Qur'on. 10 yoshga chiqib hofizi Qur'on bo'lgan odam juda ham kam. Undan keyin Qur'on yodlagan juda ham kam, bir-biriga bunday qarar ekanda ular g'alati qarar ekan. 15 ga kirib ham Qur'onni yod bilmaysanmi degan ma'noda bir-biriga qarar ekan. O'zbekcha aytsak, oriyat kuchli dedik-ku. Qur'onni yodlab boshqa kitoblarda ham ular yod bilishadi. Masalan, Misrga kelishadi. Marokkaliklar, Misr olimlari aytadi, sizlar dedi faqat shu shahodat uchun kelibsizlar-da dedi. Shu hamma narsani yodlab tayyor qilib taxt kelishadi. Shuning uchun biz mana shu uslubdan ham foydalanishimiz kerak. Dunyoda ko'pda uslublar, tushunyapsizlar? Ko'p. Misol uchun Andijon madrasalarining uslubi ham zo'r. Bir betni birinchi 50 tadan boshlaydi, undan 100 taga chiqaradi, undan 150 tadan, ba'zi qorlar 300 taga chiqargan. Bir betni 300 marta takrorlash. Lekin mana bizni ustozlar aytishadiki, ular mana Shay ham triplida o'qigan-ku axir. Liviya taraflarida. Ular ham aytishadiki, yaxshi Qur'onni, hadisni yodlashda eng yaxshi uslubi deydi. Bitta matnni 10 marta o'qi deydi, 10 marta yoddan ayt deydi. Mana shu Andijon, O'rta Osiyoning uslubiga ozgina chet eldikini qo'shsak, yanada kuchli bo'ladi. Misol uchun bir betni biz nech marta o'qiymiz? 15 martami, 20 martami, 50 martami? Uni darro nafl namoziga qo'yish kerak. Qur'onni mustahkam qiladigani bu nafl namoz. 5 ta oyat yodladim, odam shu oyatlar bilan nafl namoz o'qisa, u singib ketadi, singib ketadi, singib ketadi. Demak, shu Al-Jami' as-Sagir kitobini hozirgi kunimizda inson ustozlar o'qib yodlasa, demak, zamonamizda hadis bo'yicha ancha ma'lumotga ega bo'ladi mana. 10031 ta hadis bor. 10 mingdan ortiq, 10000 30 bitta hadis. Odam o'ylamaydi-da, qanday qilib bu kichkinagina kitobga shuncha narsa sig'diradi. Kitobda yozish uslubi bor. Bu yerda sahobaning so'zi, payg'ambarning matni, qaysi olim qaysi kitobda. Masalan, ha mim deb qo'yadi. Ahmad ibn Hanbal musnadda. Qof deb qo'yadi. Imom ad-Daruqutni Sunan kitobida. Nun Imom an-Nasoiy Sunan kitobida. Shartli belgilar. Ta deb qo'yadi Imom at-Tabaroniy.
belgilerge karar bilib olasiz. Ha, bu olim bu kitobda, bu olim bu kitobda, bu olim bu kitobda. T deb yozib qo'yar İmom at-Tirmiziy sunanda. Bu yodlashni tezlashtiradi. Shunday qarab yodlab olasiz. Shunday qarab yodlab olasiz. Qiziq kitob. Qiziq. Siz bilan biz bilgan niyatga tegishli hadis. Sahoba Umardan kelgan hadis. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه صحابة عمردن كيغان حديث أصلدا بو حديثني 20دان артык صحابة روايات кылган Abu Said al-Khudri de rivoyati bor. Abu Hurayra deki bor. Lekin Buxoriy rahmatullohi alayh o'zini sahihida aynan imomda qaysini rivoyatini oldi? Sahoba Umar deki. Vaholanki bu hadisni matni nafaqat Umar sahobadan radhiyallohu anhu yana boshqa 20 ta sahobadan kelgan rivoyat qilingan. Lekin Imom Buxoriy nazlida mana shu 21 ta rivoyatni ichida Umar'da rivayeti anca işançlı rağ, anca sıfatlı rağ, küçlü rağ. Bana şu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh özünü sahih kitabıda 7'de cayda kildirgen. 7'de cayda. Kızıl, Abu Davud ayetlerde bu hadis dedi, İslam'da dedi, Türk'ten birini taşkil kıladı. Birincisi, nime gel, çünkü dedi, İhlas dedi bu. Dinni asosiy bir amallardan bittasi. Payg'ambarimiz aytayapti-da mana innamal a'malu binniyat. Yaxshi amallar, savobli amallar, solih amallar musulmonning niyatiga bog'liq. Mana shu hadisga tayanib Imom Shofiy, Imom Malik, Ahmad ibn Hanbal tahoratda niyat farz degan. Lekin Imom Azam Abu Hanifa aytgan bu hadis bizga niyat sunnat ekanligiga dalolat qiladi degan. Tushundiramdim mi? Va innama li kulli imri'in ma nawa. Payg'ambarimiz aytibdilarki, har bir musulmon deyapti, har bir inson niyatiga yarasha oladi. Niyati nima bo'lsa, o'shanga erishadi. Fa man kanat hijratuhu ila Allohi va rasulihi fa hijratuhu ila Allohi va rasulihi. Agar inson Makka dan Madinaga ko'chib o'tishi Alloh rizoligi uchun hamda payg'ambarimizga yordam nusrat berishlik uchun bo'lsa, bu demak Makka'dan Madinaga Alloh rizoligi uchun ko'chib o'tgan. Payg'ambarimizga nusrat berganligi uchun savob bo'ladi. Va man kanat hijratuhu ila dunyo yusibuha. Endi kim Makka'dan Madinaga boy bo'lishlik uchun dunyo ortilishiga niyatda ko'chib o'tsa, boy bo'lib ketadi. Aw imro'ati yankihuha. Imom Muslim rivoyatida yatazawwajuha deyilgan. Agar bir inson Makka'dan Madinaga bir xotin talab xotin uchun ko'chib o'tgan bo'lsa, albatta u ayolga uylanadi degan. Makkada Ummu Qays degan juda ham bir go'zal ayol bo'lgan ekan. Shunda bir sahobiy rahmatulloh radhiyallohu anhu aytgan, "Men senga uylanmoqchiman." U ayol shart qo'ydi. Makkada Madinaga meni uchun ko'chib o'tsang, Madinada kuyovga chiqaman. Keyin u shartni o'tib Makkada Madinaga ko'chib kelgan. Abdullah ibn Mas'ud aytayapti, "Kunna nusammihi bi muhajiri ummi Qays." Biz uni keyinchalik dedi, haligi Ummu Qays degan xotinni muhojiri deb atadik deyapti. Imom Ibn Hajar al-Asqalani aytayapti, "Allohning rahmati" deyapti. Haligi sahobani ismi deyapti aytilmadi. Chunki sahobalarda baribir darajasi ulug'. Tavba surasi 100-chi oyatda aytilgan ko'axir. Allohu azza va jalla Makkali, Madinali, Ansor sahobalardan rozi bo'ldi deb. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansor deb keladi-ku. Wallazina tabauhum bi ihsani radhiyallohu anhum va radu anhu. Tavba surasi 9-chi sura 100-chi oyat. Makkalik sahobalar, Madinalik sahobalar hamda tobiinlar, mana shu Makka Madinalik sahobalarga yaxshilikda ergashgan tobiinlardan ham Alloh rozi degan oyat. Abdulloh ibn Abbos aytayapti, Mas'ud aytayaptiki, mana shu sahoba do'stimizning ismi yaxshi ham sir bo'lib qoldi dedi. Lekin biz uni baribir
Ummu Qays'ni muhaciri deyip atar bu. Bana isbat peygamberimizin hadisi. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى دُنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ اِمْرَأَةِ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Demek insanın Mekke'den, Medine'ye koçup uçluğu, onun niyetine bağlı. Bana şu hadiste, alimler dalil kıvalışken, demek namazda, ibadetlerde, birinci nöbette İslam, ikinci nöbette ihlas talep kılınan. Muaz ibn Cebel ahirgi mette peygamberimizde kurgen de Yaman'a keçişini aldı. Şunda ayttı ki avsini ya Resulallah. Minge bir nasihat verin ey Allah'ın elbisi. Peygamberimiz ne dediler? Ahlis dineke yekfikel amelul qalil. Dininde muhlis bul. Dininde ihlaslı bul. Şunda kiçkine amel ham savabı senge yetedi. Kifaya kılan dediler. Kup riyali günahlı amelde örnüge kichkina bo'lsa ham ixlosli, savobli amal yaxshi degan. Bu payg'ambarimiz hadis. Muaz ibn Jabal ko'p yashamagan u sahoba. Yo 46 yo 48 yashagan. Payg'ambarimiz uni Yamanga jo'natgan bir musulmon da'vatchisi, bir muftiy qozi sifatida. Oxirgi marta uchrashganda payg'ambarimizdan ko'p so'ragan nasihatlar. Yo Rasululloh, o'g'itling, yo Rasululloh, nasihat bering, yo Rasululloh, nasihat bering. Peygamberimiz aytgan aleyke bi tilavatil Qur'an deb. Sen ko'proq Qur'on o'qi, Qur'on tilovat qil. Aleyke bi zikrillah, ko'proq zikr o'qi. Ko'p imom mana Ibn Majani sunanida keladi, Xatib al-Bag'dodiyda keladi. Ko'p bir nechta maslahatlar bitta majlisda payg'ambarimiz Muaz ibn Jabalga aytgan. Mana endi hadis Anas ibn Malikdan kelgan. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آتي باب الجنة فأستفتح فيقول الخازن من أنت فأقول محمد فيقول بك أمرت أن لا أفتح لأحد قبلك. إمام مسلم أحمد بن حنبل دانكي كان صحيح درجة الحديث صحابة أنس بن مالك رضي الله عنه أيته پیغمبر مز أيته men qiyomat kuni kelib jannat eshigini birinchi bo'lib taqillataman. Jannat eshigini birinchi bo'lib taqillataman. Fa yaqulul khazin. Mana shu jannat eshiklarini qo'riqlab turgan farishtani ismi al-khazin aytadi. Kim u dedi. Shunda payg'ambarimiz men Muhammadman dedi. Shunda haligi farishta xursand bo'lib nima dedi? Menga buyurilgandi, amr qilingandi, sendan oldin hech kimga jannat eshigini ochma deb amr qilingan. Men sengagina birinchi ochaman. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam birinchi jannatga kiradi. Undan keyin boshqa payg'ambar elchilar kiradi. Ana ulardan keyin payg'ambarimizni ummat kiradi. Payg'ambarimizni ummati oxirgi ummat bo'lsa ham, lekin jannatga birinchi kirguvchilardan. Was-sabiquna as-sabiqun deb keladi-ku. To'g'rimi? Al-Waqiya surasida. Qizi mana shu Waqiya surasini tafsiri ham qizi Khafidatul Rafi'ah deydi. To'g'rimi? Khafidatun tushirguvchi, Rafi'ah ko'targuvchi. Sahoba Umar nima dedi? Sahoba Umar aytdiki, qiyomat kuni dedi, mu'minlarni Allohni azza va jallaning rahmati bilan ular dedi jannatda yuqori darajalarga chiqadilar. Ha, lekin dedi din düşmanları, gayrı dinler dedi, o günü cehennemdeki azabga düşerdiler. Hafıda çürgü uçuşu. Kıyamet günü demek ne buladı? Sebep buladı. Kaysa bir insanlar, cüdeyen bir pas derecede düşerdi, gayrı dinler. Kaysa bir insanlar yukarı derecede erişerdi. Bu mumunlar. Kızı, İmam As-Suyuti'ydi bana Ad-Durru El-Mansur degen tafsiri var. Ha muhaddis, ha mufassir. 1200'de kitap yazgınlar. Şu insan. İmam As-Suyuti. Otası alim bugün. Otasını katta kütüphanesi bugün. Hatını hamiledor bugün. Dedesi şu. Bitti ne dedi kitap üstüde rahmet. İşliyatken bugün. Cüdyem iş kızgın ketiyatken. Hatını hamiledor. Hatını gayetken de şu. Bitti kitapta abirgin degen. O kitap tippi de bugün. Bir kere şu Narvan'a çıkıp düşüp. Kitapta bergandan keyin to'lg'oq boshlangan ekan.
dadasi shu ilmga kirib ketganidan xotini bola topganidan sezmay qolgan ekan. Shu kitoblarda orasida xotini bolani tuqqanda shunga Imom as-Suyutiy aytar ekanki, Ibnul Kutub bu kitob aslida kitoblarni bolasi der ekan. 5 yoshida Ibn Hajar al-Asqalaniyda darsiga kelgan. Ajoyib chiroyli bola bo'lgan ekan. Otasi ham olim bo'lgan. Ana İmam as-Suyuti'nin otası İbn Hacer'de aldığı apkiye, İbn Hacer İmam as-Suyuti'yi kurup, vay mınca çıraylı bala bu, caddi bala bu. Çünkü darru icazet bir gerek, ruhsat bir gerek. Yazma ravuştu. 5 yaşlı İmam as-Suyuti, İbn Hacer'den katta bir nesleki iyi görür. 21 yaşında birinci katta kitabını yazıyor İmam as-Suyuti. Güçlü insan bu. Muhaddis. İmam as-Suyuti ham mufassir, ham faqih, ham arab tilini juda ham yaxshi biladi. Mana bitta kitobi Al-Jami' as-Sagir 10031 ta hadisni mana jamlab qo'ydi. Qiziqda mana baribir hadisda insonning yuragi ma'zza qiladi. Baribir qolallohu ta'ala, qola rasulullohni kuchi kattada. Qur'onda aytilgan, hadisda aytilgan deganda baribir kuchi boshqacha, dalil boshqacha. Biz ondan bizdeki şunaqa bollar çıkmıyor. Ha? Hozir. Abdullah al-Ghumari degan muhaddis aytibdiki, halol bilan harom rizq aralashib ketdi deyishdi. Katta-katta muhaddislar aytdiki, halol bilan harom rizq aralashib ketdi. Nimaga hozir deydi ayollardan ham misol uchun katta-katta olimlar chiqmayapti, chunki ayollar oziq-ovqatga beparvo bo'lib qoldi deyishdi. Qorin to'ysa bo'ldi bu qoldi. Faqat shu qorin qayg'usi bo'ldi. Imom Muslimda ham kelganki, har bir inson harom luqma yeb o'sgan, harom luqma yeb katta bo'lgan, harom kiyimda katta bo'lgan, qo'lini ko'tarib duo qiladi. Ya Rabbim, ya Rabbim. Payg'ambar nima dedi? Anna yustajabullah. Qandoq buni duosi ijobat bo'lsa. Har bir luqmaning ta'siri katta-da. Luqmaning ta'siri katta. Ahmad ibn Hanbal katta olim, sunniy olim. O'zini uyida tandiri bo'lgan, o'g'lini uyida ham tandiri bo'lgan. O'g'li katta shu mahkamada shariat bo'yicha qozi bo'lib ishlagan. Ahmad ibn Hanbal bu lavozimdan qochgan. Undan qochgan. Xohlamagan. Qorni bir ochqab ketganda shu o'g'lini uyiga kelib, beshigini taqillatib, kelindan so'rabdi-da, shu uylaringda shu birda non bormi? Bizda tandirda non qolmadi. Ha bor dedi, bor bor hozir olib chiqaman dedi. Kelin nonni olib chiqqandan keyin, yo'q rahmat, kerak emas deb qaytib ketgan. Keyin o'g'li kelgan, Solih degan o'g'li aytgan. Dadasi degan shunaqa hol bo'ldi, dadam non so'rab kelgandi, savatda non olib chiqqandi, yo'q dedilarda qaytib ketdi. Keyin o'g'li yig'lagan ekan. Ama sababini bilaman dedi. Keyin borib so'ragan ekan. Haddada bolalarim ko'p, navaralaringiz ko'p. Siz menga faqat ilm berdingiz. Qo'limdan kelgani shu faqat dars berishlik, ta'lim berishlik. Qo'limdan kelgani shu. Nimaga endi bizni uydagi tandirdan non yemadingiz deb. Bolam taqvo yo'l qo'ymaydi-da. Taqvo yo'l qo'ymaydi dedi. O'g'li bo'lmasam shariy anaqada ishlagan, mahkamada ishlagan. Shariy bir. Kufr davlatida emas, islom davlatida, musulmonlar o'lkasida qozi bo'lgan. Çünkü Ahmad ibn Hanbal'da takvası küçülü burada. Şuna kadar insanlar yok da bizde bir ıslah kıladık. Ama bizden barbar Sufyan as-Savri ne dedi? El-Vahidu minna yabki ala nafsini. Her birimiz özümüzde hatayımız için özümüz yığılıyımız. Bir muhaddis etken eken, agar bizde günahlarımızda hede bulganda derken aldığımızda hiç kim oturmaz. Erkekler hem hazır bir parva. Ayollar ayniqsa beparvo. Qorin to'ysa bo'ldi. Qorin to'ysa bo'ldi. Bu haloldan kelyaptimi? Haromdan kelyaptimi? Beparvo-da. Va holanki biz e'tibor berishimiz kerak. Mana sahoba Abu Hurayradan kelgan hadis. An Abi Hurayrata radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر ما تكلم به إبراهيم حين ألقي في النار حسبي الله ونعم الوكيل
Hatib el-Baghdadi o'zini Tarixu Baghdad degan kitobida keltirgan Abdulloh ibn Abbosdan ham kelgan ekan. Payg'ambarimiz aytayaptilarki, Ibrohim payg'ambarni oyoq qo'lini bog'lab shu katta olovga tashlaganda oxirgi aytgan so'zi Hasbiyallohu va ni'mal vakil bo'lgan ekan. Allohni o'zi menga kifoya qilguvchi, Allohni o'zi saqlaguvchi. Shu Ibrohim payg'ambarda faqat qo'lidagi shu ipi yongan ekan-da. Qo'lidagi ipi yongan ekan. O'ziga hech narsa tegmagan, o'ziga hech narsa. Qiziqda bu. Numrud degan podshoh bo'lgan-ku, dunyoni podshohi bo'lgan. Dunyoni podshohi bo'lgan. Qancha-qancha o'tinlarni yig'ib İbrahim aleyhisselam diye yakaman degen, Cebrail aleyhisselam hem kigen ki kıssanı birleştiler. Ki İbrahim aleyhisselam ne var kigen bana, şu gülhange taşlangende, utke taşlangende etken ahirge sözü, hasbiyallahu ve ni'mel vakil. Ki bana ajoyib bir hadis sahoba Ali radhiyallohu anhu dan kelgan. An Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam afatu az-zarfi as-salafu wa afatu as-shaja'ati al-baghyu wa afatu as-samahati al-mannu wa afatu al-jamali al-khuyala'u wa afatu al-ibadati al-fatratu wa afatu al-hadisi al-kadhibu wa afatu al-ilmi an-nisyanu وآفة الحلم السفه وآفة الحسب الفخر وآفة الجود الصرف إمام البيهقي وزن شعب الإيمان ديجان كتاب دايتين فيغمبرمز ما ديابتا وآفة الشجاعة البغي شجاعة تاقة ديابتا آفات شجاعة غيرت تاقة آفات بو ديابتا حدا أشلك إنسان بعض دا كتلي بولادة تورم كتلي بولادة شو وزن باشقار الميقالب ظلم تشبويشن va holanki Muhammad sallallohu alayhi va sallamda 40 ta kuchli insonda kuchi bo'lgan 40 ta gavdali toza insonda kuchi bo'lgan lekin Rasululloh hech qachon insonlarni bir nohaq urmagan ayollarni umuman urmagan hech qachon Makkadagi bir polvon bilan kurashga tushgan-ku Rasululloh u polvonni shunday ko'tarib to'ntarib qo'ygan 3 marta shunday ko'tarib to'ntarib qo'ygan shunday ko'tarib to'ntarib qo'ygan u Makkani yengib yurgan. Hayron qolgan, qanday qilib degan. Hamma Makkani yengib yelkasini yerga tekkizdi. Hayron qolgan dedi shunaqa pahlavon. Vaholanki Rasulullohda 40 ta kuchli insonni kuchi bo'lgan, lekin baribir Rasululloh sahovatli bo'lgan, bosiq bo'lgan. Kerakli joyda kuchini ko'rsatgan. Va afatu samahati al-mann. Payg'ambarimiz aytayapti, mana keng bag'irlikni ofati bu minnat qilishlik. Ba'zida inson keng bag'ir yaxshi ishlarni qiladi, lekin ana shu yerda bitta shaytonda vasvas bo'lsa minnat qilib qo'yadi. Ha, vaholanki Qur'on tiydi-ku bizga. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil-manni wal-aza. Ey iymon keltirgan bandalar, siz bergan sadaqangizni, yaxshi ishingizni minnat qilib, aziyat yetkazishlik bilan savobini kamaytirmanglar, botil qilmanglar. Chunki minnat yomon narsa, payg'ambarimiz aytayaptiki mana, va afatu samahati al-mannu. Mana keng bag'irlik, qo'li och, ha mana qo'li ochiq inson keng bag'irlikning ofati minnat deyapti. Minnat deyapti. U minnatni ham shayton vasvas qiladi. Bir minnat qilib, bir gapirib, bir minnat qilib. O'sha vaqtda sen bitta duo o'qisang bo'ldi, ketadi. Va afatul jamali al-khuyala deyapti. Mana go'zallikni ofati deyapti, bu takabburlik, maqtanchoqlik. Go'zallikni ofati nima ekan? Maqtanchoqlik. Va afatul ibadati al-fatrat. Ibodatdagi ofat deyapti, vaqtinchalik. Payg'ambarimiz ikkinchi hadisi borda li kulli amalin shirratun va li kulli shirratin fatratun. Har bir amalda deyapti bir qiziq joyi bo'ladi deyapti. Ana o'sha qiziq joyini bir qisqa vaqti bo'ladi deyapti. Keyin payg'ambar aytgan, o'zini deyapti qisqa qiziqishini
Meni sünnetimga, hadisimga bağışlagan insonga cennetten yukarı derece bo'lsin degan. İbodatda ham qarang-da, ba'zida inson tahajjud o'qishni boshlaydi. To'g'rimi? Yoz keladi, mavsum boshlandi, uy quradi, bomdodni vaqtida o'qisa ham katta gap. Tahajjud mayli, bomdod vaqtida o'qisa ham katta gap. Gapni ochig'ida endi bu. Payg'ambar nima dedi mana? Afatul ibadati al-fatrat. Ibodatdagi nima dedi? Ofat bu vaqtinchalik dedi. Va afatul hadisi al-kazib. Endi gapdagi ofat bu aldash. Yolg'onchilik. Kazzoblik. Va afatul ilmi an-nisyon. Ilmda ofati bu nima? Unutishlik, esdan chiqarishlik. Va holanki bu hadisni sanadini mana Imom As-Suyuti zaif degan. Zaif, lekin zaif hadis 105 xil ko'rinishda bo'ladi. Lekin bu amal qilsa bo'ladigan hadislardan. Va afatul hilmi as-safahu deyapti. As-safah. Endi mehribonchilikdagi ofat deyapti, uni nodonlikka chiqarish deyapti. Inson qancha mehribon bo'lsa, ba'zida uni bir tentakka, nodonga chiqarib qo'yishadi. Va afatul hasabi al-fakhru. Nasl nasabdagi ofat bu faxrlanish. Insonni misol uchun dadasi katta joyda ishlaydi, amakisi katta joyda ishlaydi, akasi katta joyda ishlaydi. Hammasi vazirlikda, hammasi toparman, tutarman. Kenjatoy nima bo'lib qoladi? Jabr. Maqtanchoq bir o'zidan ketgan bo'lib qoladi. Bu akalariga ishonib qo'ygan bo'ladi bu. Ularda darajasida, ularda soyasida bir o'zi bir katta bir o'zini shaxs hisoblaydi. Va holanki payg'ambarimizda sahih hadisi bor. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Kimni amali dedi shariatga to'g'ri kelmasa dedi. Shariat mezonida to'g'ri kelmasa, uni nasl nasab yordam bermaydi. Rasululloh ham aytganki, ey Fatima degan payg'ambarimizning hadislari bor. Va afatul judi as-sarf. Undan keyin haddan tashqari mehribonlikni ofati bu deyapti, isrof qilishdi. Ba'zida inson deya mehribon bo'lib isrofga ham tushib qoladi. Noto'g'ri bir hisob kitob. Al-Isro surasidami va la tabsutha kullal basti fataq'uda oyat ko'r. Yo Muhammad, sen sadaqa qilganingda ikkita qo'lingni ham ochmagin dedi. Ha? Al-Isrodan. Abdulloh ibn Abbosdan kelgan hadis an Abdulloh ibn Abbas radhiyallohu anhuma qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam afatud dini salasatun. Dinda 3 ofat bor. 3 og'ir vaziyat bor. 3 qo'rqinchli holat bor. Birinchisi faqihun fajirun. Gunohkor faqih. Solih emas. Gunohkor kim ekan? Faqih. Ya'ni gunohkor olim. Va imamun jairun. Hamda zolim boshqaruvchi, zolim xo'ja. Va mujtahidun jahilun, hamda johil, dinni to'g'ri chuqur o'rganmagan, olimlikni da'vo qilgan inson. Demak, baribir dinni o'rganishimiz kerak. 500 ahkom oyatlari bor, 500 ahkom hadislar. Bu nima degani? 500 javoblari tayyor oyatlar bor. Hukmi javobi tayyor oyat. 500 javobi tayyor hadislar bor. Uni inson o'rganishi kerak. Shunaqa qiziq-qiziq hadislarni mana payg'ambarimiz aytganda Imom As-Suyuti mana radhiyallohu anhu rahmatullohi alayhi shuni yiqqan. Undan keyin mana hadis kelgan payg'ambarimiz aytgan rahimallohu payg'ambarimiz hadisi bor.
Rahimallahul mutasarvilati min ummati. Meni ummatimdan ishton kiygan ayollarga Allohning rahmati bo'lsin degan hadis bor. Payg'ambarimiz Makkada Baqi degan qabristonda bilasizlar. Shu Baqi'ni oldida sahoba Ali bilan o'tirgan. Shunda tuyada madinalik ayol o'tib borayotgan bo'lgan. Masjidning oldida o'tirgan, masjid sahnasida payg'ambarning sahoba ayol shu ko'chadan shu tuya mingan ayol o'tib ketyapti ekan. Keyin tuya bir qoqilganda haligi ayol yiqilgan. Rasululloh yuzini bunday olib qochgan. Keyin sahoba ali ham yuzini olib qochgan, haligi ayol o'rnidan turgan. Ilbar o'rnidan turgandan keyin ko'ylagin tagida baribir ishton ko'rinadi-ku. Sahoba ali shuni payqab qolganda aytgan, "Yo Rasululloh" degan muslima ayol degan umuman kiyingan ekan degan, ko'ylagi ham degan, ishtoni ham bor ekan degan. Shunda Rasululloh xursand bo'lib nima degan, "Meni ummatimdan ishton kiygan ayollarga Allohning rahmati bo'lsin." Imom Tabaroniydir. Endi bu hadisni bilmadim endi. Ha. Yo, endi shim kiyishlik bu shariat bo'yicha qaraladi bu. Bu yerda misol uchun inson boshqa millatga o'xshatishlik bormi, yo'qmi? Bu masala ham bor. Ahmad ibn Hanbalda, hatto Imom Azamda o'zini fikrlari bor. Ayol kishi misol uchun shunday tor shim kiya degan bo'lsa, u harom degan joylari bor. Imom Azamda o'zining ham fatvolari bor. Men nima demoqchiman? Bari O'rta Osiyoda ayollar bari tartib, intizom. Shunga men aytmoqchi. Payg'ambarimizni hadislari Abdulloh ibn Umardan kelgan sahih darajali an Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhuma qol qol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ittadimu bizzayti waddahinu bihi fa innahu yakhruju min shajaratin mubarakatin. Bu hadisni mana Imom al-Bayhaqi rivoyat qilgan, Imom al-Hakim al-Mustadrak ala sahihayn ibn Majah rivoyat qilgan. Payg'ambarimizning hadisi. Zayt mana zaytun bor-ku. Zaytun yog'ini yeylar. Umuman zaytundi yeylar deyapti. Yog'i bilan foydalaninglar. Yog'ini mana tanalaringa surtinglar. Betlaringa, tanalaringa surtinglar. Nimaga? Fa innahu yakhruju min shajaratin mubarakah. Chunki zaytun mahsuloti barakali daraxtdan chiqadi. Qur'onda ham oyat bor-ku, axir vattini va zaytun deganda. Vattini va zaytun. Ana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tavsiya qilgan sunnatdan bittasi. Muhaddislarda shunaqa odat bor, bomdod namozidan keyin choy ichaman desa, duhogacha shu ozgina shu 3 to'g'ram nonni zaytun yog'iga botirib yeyish. Sahobalar kuniga 2 marta ovqat yegan ekan, 2 marta. Bomdod bilan zuho namozi deymiz-ku biz. Choshgoh namozi deyiladi. O'sha vaqtda asr bilan shomdan o'rtasida ovqat yeyish. Sahobalarda uyida taxtadan bo'lgan idishlar bo'lgan ekan, taxtadan. Yog'och deymizmi? Shu taxtadan bo'lgan. Tojikistonda keng tarqalgan tabaq deyishadi-da. To'g'rimi? Quritob pishirishadi-ku. Nimaga shu sahobalarda uyda ham bo'lgan kichkina-kichkinadan taxtadan bo'lgan, yog'ochdan bo'lganlar bu kundalik ovqat yeyiladigan. Ha, katta misol uchun yog'ochdan qilingan idishlar bu to'y marosimida. Imom al-Bazzorni musnadda hadis o'qiganda payg'ambarimiz qiziqtirganda, "Ey musulmonlar, yog'ochdan bo'lgan idishdan ovqat yeyinglar" degan. Chunki musulmonning uyida yog'ochli, yog'ochdan bo'lgan idish bo'lsa, xo'jayinning haqqiga istig'for o'qing. Hadis bu Imom al-Bazzorni musnadda o'qigan. Keyin men esladim, nimaga bu bizda bobomizning uyida yog'ochdan bo'lgan shu idish bo'lardi. Tushuntira oldimmi? Keyin men o'ylanib qoldim-da. Baribir oldin insonlar dindan uzoq bo'lmagan-ku axir. Baribir bir-biriga yetkazgan-ku bizga o'xshab ovqat yesa ham, choy yesa ham baribir oyat hadisdan gapirilgan-da endi.
Bütün umur ahir gap dollardan bo'lmagan ku, oyat hadisdan bo'lgan ku. Keyin mana savol berishadi, issiq ovqat yeyishlik bu makruh. Issiq, shu pari chiqib turgan ovqat yeyishlik makruh. Juda ham sovuq ovqat yeyishlik bu ham makruh. Rasululloh illiq ovqat yegan, illiq ovqat. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبردوا بالطعام فإن الحار لا بركة فيه أو قتلارين سالقن قبيلة إلق قبيلة قيناغ أو قتيميلة قيناغ ترقى أو قتيميلة نمجا فإن الحار لا بركة فيه چونك إس قيناغ ترقى أو قتا بركة بميلة Bizde endi urf odatiga kirib ketganda qaynoq choy ichishadi. Lekin uni oqibati yomon ekan. Chunki qaynoq choy ichib insonning tomog'ida shu saraton kelib chiqadi, rak kasallik kelib chiqadi. Qaynoq choy ichishadi bu. Shuni choynakdan, somovardan solib ichishadi, og'zini kuydirib. Shu tomog'da baribir rak kelib chiqadi. Odam baribir shuni o'lib ketadi. Sunnat bekorga sunnat emasdan uni hikmati bor. Sovuq u ham organizmga zarar, qaynoq ham zarar, o'rtasi. Payg'ambarimiz hadisi bor-ku, inna ahabbal a'mali ila Alloh awsatuha. Ishlarda eng suyuklisi bu o'rta yo'l degan. Qaynoqi makruh, sovug'i makruh, demak illiq. Rasululloh illiq ovqat yegan. Payg'ambarimiz ki mana qaynatma sho'rvani yaxshi ko'rgan ekan. Faqat mana misol uchun qo'ydi go'shtni ayniqsa qo'l mana qo'ydi qo'li deymiz suvga solib qaynatib qaynatma sho'rva piyoz ham yo'q kartoshka ham yo'q sabzi ham yo'q faqat go'sht suv qaynatma sho'rva shunga nonni to'g'rab yeyishni yaxshi ko'rgan ekan uni sarid deyishadi saridun kavsar degandagi saridun payg'ambarimiz o'sha ovqatni yaxshi ko'rgan qaynatma sho'rva non to'g'rab yeyishdi hozir bizda non to'g'rab yesangiz bunday qaraydi bor aka dabavka beraymi deydi gap dabavkada emas inson payg'ambarni sunnatini qilmoqchi payg'ambar non to'g'rab yegan ovqat shuning uchun qo'ldan kelgancha o'rganaylik o'zimizda islom olimlarini hadislari ajoyib kitob bu Al-Jami'u As-Saghir. Kuniga 3tadan hadis yodlasak, 300 kunda 900 ta bo'lyapti. Ha bizda yilda 350 kun bo'ladi. Yiliga bir dangasa polvon bo'lib bitta hadis yodlasak, ha, hojati 10 yilda mana shu kitobni tugatsak, gapimiz axir oyat hadis bo'lib qoladi. Bobom aytdi, bibim aytmas. قال رسول الله قال الله تعالى قال رسول الله قال الله زور دبا دين ده اساسه قران لم حديث كو